Bu bokschi hurmat belgisi sifatida qo'lini raqibga cho'zdi, lekin sal qolganda javob o'rniga nokaut bo'lishi ham mumkin edi. Uning qarshisida o'sha davrning dominant chempioni turardi. Tanishing, David Haye, britaniyalik bir paytlar hech kim qo'zg'ata olmagan rus giganti Nikolay Valuyevni yenggan pahlavon. Bu g'alaba Hayega misli ko'rilmagan mashhurlik olib keldi boks olamida va o'ziga bo'lgan ishonchini tiklab olgan Haye o'z davrining eng zo'r og'ir vaznli bokschilaridan biriga aylanib oldi. Uning nazarida Bellew uning navbatdagi raqibi shunchaki uning yutuqlari oldida hech kim edi. Hatto raqibini ochiqchasiga masxara qildi. Hey, hatto men tungi klubga borib, moldek ichib, ertangi kun jangga chiqsam ham bu yigitni nokaut qilaman, Bu gaplardan keyin Bellewning xotirjamligi yo'q bo'ldi. Endi bu jang oddiy jang bo'lmasligi aniq edi. Lekin keyin hech kim kutmagan narsa sodir bo'ldi. Ko'zlari nafratdan yonib turgan sportchilar bong chalinishini diqqat bilan kutishdi va jang boshlandi. Haye odatdagi og'ir zarbasini o'tkazib oldi, lekin bu knockdown emas. Ring burchagiga borgan Hayening o'zining oyog'ini payi cho'zilib ketdi shu sirpalgan holatda va oyog'iga og'riqdan qiynalayotgan qahramonimiz shunchaki iroda bilan jangni davom ettirdi. Bu bo'sha voqea, tarixiy voqea Achilles voqeasini eslatib yuborayotgandi. Jabor Bellew knockdown bo'lganligini hakamga ko'rsatmoqchi bo'ldi. Albatta Bellew raqibi o'zida emasligini, uni jarohati borligini sezdi. Jangdan oldingi barcha alamini olish, raqibini nokaut qilish uchun boricha intildi. Zarbalar ketidan zarbalar. Judayam og'ir zarbalarni o'tkazib yuborayotgan Haye va bir daqiqalik tanaffusda oyog'ini bint bilan bog'lagan Hayega bu ham yordam bermadi. Sportchilar yaxshi bilishadi, pay cho'zilishi bu oddiy jarohat emas va jangning kulminatsiyasi Haye yana bir bor yiqildi. U turib yana jang qilmoqchi edi, lekin uning burchagidagilar oq sochiqni uloqtirishdi va Hayeni qutqarib qolishdi.